Hammaga alayhissalom. Sizlar bilan mana Vanguard va bugungi videomizda Minecraftda Elgo bergan challenjni bajaramiz va bu Minecraftimizda bo'ldi. Biz bugun ancha kundan beri qaytdik bo'ldi. Ancha kun video olmadik va shundan keyin qaytdik. Va nihoyat bugun yangi video chiqdi va bugun nima qilamiz to'pinglar. Bolalar bugun kerka topamiz. Qanaqa kerka? Bu oddiy kerka emas. Polni Minecraftda bor hamma kerkani topib chiqishimiz kerak. Bir boshdan taxtalik, toshlik, temirlik, bronza bilan nezirit yo'q bu anonda. Nima deb bu versiyada bronza bilan nezirit yo'qligi uchun nezirit qilish sal problema bo'ldi. Keyin YouTubedan kirib qaradim bo'ldi. Shundan keyin ko'rib oldim qanaqa qilishni. O'zim o'sha xato qilgan ekanman. Boshda xato qilgan ekanman o'zi. Bo'lmasa videoni oxirigacha ko'rib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar va video qo'ymaganimizga ham ancha kun bo'lib ketdi bolalar. O'zim Minecraft anchagan sog'inib ketdim. Mavzu yo'q edi olishga. Mavzu yo'q edi va endi Elgoni yozgan chatadan keyin mavzu topildi va let's go videoni davom ettiramiz. Birinchi kerka tayyor. Let's go bo'lmasam. Sal ovozini balandroq qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Потому что hamma narsani bolalar montajda aytib qo'ying. Montajda ko'pchilik joylari kesib yuborilgan yoki juda ham ko'pchilik joylarni juda tezlashtirib yuborilgan bo'lishi mumkin. Oldindan aytib qo'yapman endi. Keyin kommentariyga kirib yig'laydiganlar bo'ladi-ku. Daraxtni ham buzib bo'ldik. Bo'ldi, boshqa daraxt kerak emas bizga. Yetadi shu. Bitta qochishlar bo'ladigan bo'lsa, grafikadagi muammolar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr. Bu videoni montaj qilishimga 3 kun vaqtim ketdi. Chunki nimasi bo'lar, birinchi kun o'sha videoni olib oldim, ikkinchi kuni sal o'ynayim kelib qoldi Minecraft kirib. Yangi qiladigan ishim videoni qirqib chiqish bo'ldi. Hamma yaxshi momentlarni qirqib chiqish bo'ldi. Keyin 2x ga qo'yib tezlashtirish bo'ldi. Bitta 2x joylarda ham gapiraman bolalar. Farqi yo'q. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Hozir tepadan qidirish osonroq bo'ladi va hozir shu joyda 1 2 3 va men hozir teleport bo'lib qolaman. 1 2 3. Hoppa, keldik bolalar. Endi bundan bu yoqlarni qirqib tashladim chunki ancha joy yurdim bolalar. Shuning uchun ham zerikarli bo'ldi. Потому что hali bir hech narsamiz o'zgarmagan va let's go. Va yama. Tushamiz. Temir. Hozir endi toshli kerka yasashim kerak, chunki hozir menga temirni olib olishim kerak bolalar. U uchun mana bundan toshlarni olib olamiz, keyin kerkaga navbat. Bolalar uzr, yaxtak suvni dastsizdan issiq kunda yaxtak suv ichib уже tomoqcha ketdi sekin. Juda kam, uncha emas. Baribir ta'siri bor. Xo'p, bizga уже toshli kerka bor. Toshli kerka plus. Va let's go. Endi yana ozgina tashlab olgandan keyin boyaga ko'rgan temirni olamiz. Va уже bizda bitta temir bo'ladi. Va nihoyat. Ko'proq bo'lsa, ko'proq temir olishim mumkin sirasi qilib. Ko'rib turganingizda hozir pechka yasayman. Hoppa. Let's go. Endi bitta bolta va ketdik. Hozir bolalar bir minut buni qo'yib ketamiz. Let's go. Go'sht kerak bo'lib qoladi bizga. Обязательно go'sht kerak. Let's go. Men hardcore emasman. Bu Minecraftda 1.20 versiya bo'lgan taqdirda ham hardcore qilmas ekan, bilmadim Minecraft tushunish вообще problema bo'lyapti, chunki ham bedrock ham hardcore qilish problema bo'lmaydi. Javada ko'proq bo'ladi hardcore. Eshiklar bo'lsa, suvga qo'ygan paytda hech bir havo ololmaysizlar. Suvga qo'ygan paytlaringizda даже eshikni qaytarib ham yubormaydi.
Shu tarafi ham bor bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar. Obuna bo'lib qo'yinglar endi. Xo'p, bolalar, bundan keyingi videomizni taki Brawl Stars'dan qilaman va Brawl Stars'da qaranglar. Sizlarga keyingi videomni tushuntirib o'tib ketaman-da, tushunasizlarmi? Chunki hozir men qanaqa o'yin chiqarishsa bilmasam turib, srazi Brawl chiqarib olyapman. Qaranglar, eshitib turinglar. Tak, keyingi videomizni Brawl Stars qilamiz va Brawl Stars'da har bitta giroyni, har bitta 0 dan boshlanadigan, masalan, Shelly-dan keyin Nita-dan keyingi randomni o'zingizlar tanlaydigan personaj ili keyin El Primo ana shunaqalar giroylar bo'ladi-ku. Ana shuni maksimal darajagacha chiqarish, tushunasizlarmi? Maksimal rankgacha chiqarish. Endi nima desa bo'ladi, rankaviy o'ynayman demayman-ku, lekin maksimalni уровеньgacha ko'tarish, oxirgi уровеньgacha ko'tarib olishim kerak bo'ladi. Demak, to'payga o'xshab tushib ketdim. Yaxshi, let's go, yana qaytib chiqamiz. Tak. Xo'p, maksimal rankgacha yetkazish bo'ladi, shu gapni aytgandim. Videomiz 4 qismdan iborat bo'ladi. Keyingi chiqadigan videom, ya'ni Brawl Stars'dan chiqaradigan videom, har bitta giroyni qanaqasiga o'ynashda va qanaqasiga qanaqa qilib otishni o'rgataman sizlarga. Chunki ko'pchilik bilmaydiganlar bor. Tak. Ko'p narsani bilmaydiganlar bor. To'g'ri Brawl Stars kirib oladi, o'ynaydi, bir nimalar qiladi. Nima desa bo'ladi, o'yini chiqmay qolganlar bo'ladi oramizda. To'g'ri, lekin o'ynayotganlar bo'lsa, ko'rib maza qilishinglar mumkin, masalan. O'ynashni zo'r biladiganlar bo'lsa-da oramizda. Chunki men bir Elgo bilan gaplashgan paytim shunaqa narsani aytdim. Короче, Go man hech kim hali beri O'zbekiston bo'yicha qilgan. Endi kamchilik polni hamma giroylarni qilib chiqadi. Juda ham kam odam, chunki hali beri adashmasam dunyo bo'yicha hech kim qilmagan bu kontentni. Men boshlayman shu narsani bolalar. Tak. Hamma giroyni max qilib chiqamiz, full. Tushunasizmi? Full qilib chiqamiz. Men ikkita akkauntim bor, shu uchun yangi 0 dan akkaunt ochib, sizlarga yangidan ko'rsatib beraman har bitta personajni. Nechidan nechagacha ko'tarish kerak, qanaqa qilib o'ynash kerak, qaysi gadjetlarni ochish kerak, qaysi gadjetlarni ochmaslik kerak. To'g'ri, qaranglar. Masalan, bitta gadjet berilgan taqdirda ham hamma ular bo'ladi, nima deyapti? Hamma giroyda o'ziga yarasha kerakli gadjeti bo'ladi, to'g'rimi? Kerakli qiladigan nima desa bo'ladi. Qobiliyati bo'ladi. Shunga yarasha shuni ochmayotgan qobiliyatlari ham bor bolalar. Shuni sizlarga tushuntirib o'taman va hozir uxlaymiz bolalar. Hozir bitta gravitatsiya olishim kerak. Keyin uyqudan beramiz bitta. Tak, bolalar uxlamas ekanmiz va biz suvga let's go. Suvga g'arib qolamiz va keyin ketamiz. Suvga tushishim kerak o'zi hozir. Lekin yana bir manbalarni aylanib ko'ramiz va skelet, zombi уже suvga let's go. Bolalar, aytdim-ku. Aytganda suvga kelib tashlaymiz, siltaymiz bu yerdan. Chunki hozir yana bir yerda ozgina yuradigan bo'lsam, skeletlar yoki zombilar o'zi xolamni katta o'rg'ondan ko'rishib borishadi. Ya'ni xolamning uyini bir ziyorat qilib kelamiz. No, let's go. Biz ozgina yuramiz va o'sha joyini katta qilib, yamada qilib, короче, ko'rib olamiz-da. Videoni qo'ygan joyga qo'yib yuboramiz. Все. Bu biz uchun umuman nima? Problemacha emas. Problemacha endi, judayam kichkina. Xo'p. Yaqin kunlarda kompyuter oladigan bo'lsam, sizlarga normalniy kontent chiqarib berishim mumkin bolalar. Tak. Shunaqa qilib, Avangard qachon kompyuter oladi degan savolga javobni tak. Dekabr sentyabrgacha oladi Avangard, aniq. Chunki sentyabrda olganimizdan keyin o'zi bizga sekin-sekin normal videolar chiqishni boshlaydi bolalar. Tak, video kompyuter oladigan bo'lsak, sizlarga aytib qo'yayman oldindan. Stream qiladigan bo'lsam yoki boshqa narsa qiladigan bo'lsam, masalan, streamda qaranglar, tak, sizlarga aytib o'taman. Streamda tak Minecraft, Mobile Legends или Blood Strike и Brawl Stars o'ynaladi. Agar Brawl Stars o'ynayotgan paytim, tak prosta qo'shiq eshitib o'tiraman, tushunasizlarmi? Telefonda o'ynab, telefonda o'ynayman. Qo'shiq eshitib o'tirish uchun anavi qilaman, nima deyapti? Kompyuterda prosta. Agar Mobile Legends ham xo'p telefonda o'ynayman, to'lka. Lekin Minecraft bilan Blood Strike iloji boricha bolalar tak kompyuterda o'ynashim kerak, chunki men kompyuterda ko'pchilik anavlarni ko'rganman, nima deyapti? O'sha o'ynaydigan gamerlarni ko'rganman, normal o'ynaydi.
Telefonda uncha kompyuterdagidek chiqmaydi o'yinlaring. Chunki baribir emulyatorligiga boradi. Kompyuter baribir. Shuning uchun короче sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim shu. Tak biz hozir bitta ishton, bitta nima deydi, kallaga taqayotgan kaska nima deyiladi bu? Короче 50% sovut topdik. 50% deb olsak bo'ladi shuni. Tak 48 deb olaylik, chunki hozir menga 50% dan ko'pini qolgan qismini ishton deb kiyim tashkil qiladi. O'zi yarmidan ko'pini kiyim bilan ishton tashkil qilgandan keyin shunaqa qilib, короче, suvga tushib sandiqni ochib olamiz. Sandiqda aytgulik narsa yo'q va biz srazu siltaymiz. Ko'rib turganinglardek bolalar hammasi 2x da ketyapti. Mazzami bolalar. Короче, sizlar men gapimni eshitaverasizlar va o'yin ham ketaveradi bu yoqda. Men shunchaki oddiygina gapirib ketaveraman, sizlar o'yinni shunchaki ko'rib o'tiraverasizlar. Mazzami. Va 1 2 3 teleport va kunduzi bo'ldi. Chunki bolalar hozir men kunda o'tkazib bordim. Avangard qanaqa uxladingiz desanglar, shunchaki chetirdim. Prosta bo'ldi. Kechqurun yurim kelmadi. Let's go va sarguzashtlarimiz boshlandi. Chunki hozir bu tarafda nimaga boshlandi deyapman. Hozir bu yoqda normalniy biyomcha bor. Ancha katta. Va biz uchun katta meteorit qulagan joy. Let's go davom etamiz unda. Xo'p, bu atni o'zim boya yozib topib oldim, chunki bu at qurish esimdan chiqib ketib qopti vallahi. Juda ham tupoyman-da. Let's go. Xo'p, men bilan olamiz va qo'yda ham olishimiz kerak. Kulrang qo'y ekan, qora bo'lganda urmasdim. Tak, let's go. Molda ham uramiz. Xo'p. Cho'ta. Hozir hamma meni konga kirishim kutyapti-mi bolalar? Nima deysizlar? Konga kiramizmi? Tak, bo'lmasa hozir ozgina narsa yig'ib olamiz va konga kalla tashlaymiz bolalar. Demak, o'zimga ozgina go'sht va daraxt ili konga kalla tashlaymiz. Men ko'rib turganlardek bu yerda hali ham turibdi. Nimaga qo'yib qo'yaman bilmayman. Tak. Hozir men nima desa bo'ladi? 3-junni qidiryapman. 3-junni qanaqa qilinishini. Chunki 3-jun oldimda ko'rmay qoldim. Boshqa menyuga o'tkazib yuboribman. Shunaqa qilib ko'rmay qoldim bolalar. Tak, kommentariyga yozib qoldiringlar sizlarga agar tak hozir 13-minutgacha ko'rganlar uchun. Agar Mobile Legends qiziq bo'ladigan bo'lsa, shunchaki kommentariyga yozib qoldirasizlar va o'zingizlarga qiziq bo'ladigan giroyni yozib qoldirasizlar shunchaki. Men sizlarga iloji boricha hozirdan meni kichkinagina o'yinchoq qilib chiqarib bermoqchiman tak. Biz sekin-sekin ko'tarilaverganimizdan keyin, aktivim oshirgandan keyin, короче, videolarni ko'paytirishdan boshlaman. Hozir sekin-sekin o'zi videolarni ko'paytirish boshlayapman. Nimaga video chiqarmay qo'ydim degan narsaga takman o'qishga tayyorlandim va raso bo'ldi. Короче, hammasi raso bo'ldi. Shunaqa qilib nima desa bo'ladi. Endi YouTube'da davom ettiraveramiz bu yo'g'iga. Hamma videoga like bosib tashlaydi, kanalga obuna bo'lib tashlaydi va sizlar 56 minut prosta ekranga qarab o'tirasizlar. Let's go bolalar. Hozir men temir topaman va keyingi temirli kerkamiz tayyor bo'ladi va men temir ko'rib qoldim mana yoqda. Takoz kutamiz. Va nihoyat biz temirga yaqin keldik. Va nihoyat akalar, va nihoyat olamiz temirlarni. Bitta ham qoldiramiz bola, chunki hozir bu temirlardan men kerk yasayman va o'zimga bitta kerakli
narsalarni yasab olaman. Mana shu narsani lekin tashlab ketib bekor qilgan ekanman. Chunki boya kompas topib olgan paytim kompasni sразу sehrlab yuborardim. Lekin mayli, hech narsa qilmaydi. Shu narsa esimdan chiqib ketib qolibdi bolalar. Shu joyiga ham e'tibor bermay turasizlar. Chunki bu narsani o'zi tashlab ketmasligim kerak edi. Yangi versiyada tushundim bu narsani. Yangi versiyada короче qaysidir выживаниyachi birat qildi ingliz. Короче shuni qo'ydi va uni olib turib uyga qo'yib keldi borib. O'yin tepasiga qo'ydi. Nima? Gulxan deyiladi o'zbekchasiga. Gulxan deyilu. Короче, o'sha gulxanini tagiga qo'yib keldi. Ili kompasi yonda bolalar, короче. Xuddi zacharlanganga o'xshab kompas yonda, tushunasizlarmi? Hozir men bu ovoz yozib olishda bolalar. Video bo'lgandan keyin ovoz yozib olyapman. Shuni ham inobatga qo'yasizlar. Va men bu yerda bitta ikkita memlarning ovozi chiqmay qolgan bo'lishi mumkin bolalar. Lekin shu videomizni bilmadim. O'chirib olsam kerak lekin. Yo'q, o'chmaydi, turadi, no. Shuncha mehnat qildim men. Tazorqilab почти 2 soatdan ko'p mehnat qilingan bu videoda. Sizlar bor yo'q 56 minutligini ko'ryapsizlar все. Men ancha joylarni qirqib tashlab, ko'p ishlar qilib tashladim. Bu vaqt ichida. Va hozir biz temirli kerka yasaymiz. Va let's go. U uchun bizga ozgina taxta kerak bo'ladi va taxta. Ana yoqda sal uzoqroq degan taxta. Mayli, let's go. Davom etamiz. Videodan uzoqlashmanglar va videoni tugatib qo'ymanglar. Oxirigacha ko'ringlar. Let's go. Tak. Va hozir mana bu daraxtni qolgan joylari bo'lish kerak. Yo'q ekan, yaxshi yo'q ekan. Qani. Chiq. Bo'ldi. Bo'ldi, все yo'q ekan bolalar. Yana ozgina kelamiz va bo'ldi, ketdik. Yo'q ekan. Chunki qolgan tanasi ham bo'lishi mumkin-da, bunaqa katta daraxt o'sgan payti ko'pincha tanasi bo'ladi-da. Bilmayman, menda nimaga unaqa sizlarda ham shunaqa kommentariyga yozib qoldirasizlar. Imенно mana shu minutini atpatga qilib qoldirsanglar, men o'zim tushuna olaman. Tak sizlarga ham mana shunaqa oddiy qarag'ay daraxti, o'sha olma daraxti kerak bo'lib qolgan payti, kichkinaroq olma daraxti bo'lsa sizlar uchun yaxshi. Agar kattaroq bo'ladigan bo'lsa, qanaydir boshqacha ko'rinadi, to'g'rimi? Nimaga? Chunki men sizlarga sababini aytib o'taman hozir. Tak. Sababiga keladigan bo'lsak bolalar, chunki uni tepasiga chiqib turib, qolgan bloklarni sindirish odamzodga yoqmaydi. O'zimiz odamzodga, ya'ni men temirli kirka yasab oldim. Короче, davom etamiz. Tak, odamzodga yoqmagandan keyin biz nima qilamiz? Yoqmayapti. Потому что lekin ko'pchiligi bor, to'g'ri. Uzr, sorry bola. Короче, ko'pchilik odamlar bor. Tak, erinmasdan qiladi-da, bitta ikkita ishlarni. Erinmasdan qiladi va keyin nechadir soatlar vaqtini ketkazadi. Men ketkazim kelmaydi va o'sha daraxt men ko'zimga neta ko'rinadi va bizani oldimizda hozir tilla, almaz va nezirit qoldi. Demak, ularni topish salgina qiyin bo'ladi deb o'ylayman, chunki hozir men tikkalangan konga kalla tashlaymiz bolalar. Let's go. Ozgina qorin to'ydira olamiz va konga kalla tashlaymiz. Akalar, sizlardan bilinyapti, Minecraft ovozi qaniydir yo'q. Let's go. Minecraftda va bitta ikkita memlarning ovozini kelmasligini hisobga olib qo'yasizlar bolalar, chunki hozir men qanaqadir kichkinagina problemaga duch kelib qoldim, chunki bundan oldingi videoni ham bir marta yozib olgandim. Atak unda mana shunchaki butun Minecraftdagi hamma analarni topmoqchi edim. Nima deyapti? Kravatlarni topib chiqmoqchi edim. Va bolalar, let's go. Men o'zimga shu challenge-dan yana challenge olib chiqamiz. Challenge olib chiqamiz. Qanaqa bo'ladi va bu challenge-imizda bolalar keyingi safarga, kelasi safargizda tak hamma nima deydi? Kerkalarni topgan bo'lsak, endi bu safargisida hamma qilichlarni topamiz yoki bo'lmasam hamma boltlarni topib chiqamiz. Hammasini bitta joyga yig'amiz va video tugaydi. Shunaqa qilib video ketadi, tushunasizlarmi? Va oxirroqqa kelib ko'proq narsani topamiz. Chunki bizga ko'proq topilish kerak bo'lgan narsalardan bloklar bor, oddiy bloklar. Meni qo'limga kerak bo'ladigan oddiy, masalan, daraxtli bloklar bo'ladi-yu.
daraxtli bloklar bor. Stone, cobblestone, granit, gravel yana boshqa toshlarni qo'shmaymiz bolalar. Chunki ular topilishi 100% juda ham tez topib qo'yaman. Videoni yarimidan ko'p aylanish bilan o'tib ketadi, to'g'risi ham. Shuning uchun ham sal qiyinroq bo'lgan narsani topamiz. Masalan qanaqa? Masalan, tak. Minecraftda nimalar bor? Masalan, qayiq. Qayiqda hamma turini topib chiqamiz. To'g'ri, bu juda ham sizlarga oson tuyulishi mumkin, lekin qiyinlardan bittasi va men almos topdim. Va nihoyat. Almaz akalar, almos topdim. Almaz. Короче, bu sal qiyinroq bo'ladi. Bu kelasi safargi challenge'imizda sal qiyinroq bo'ladi. Sizlar menga agar mabodo kommentariyada challenge yozib qoldiradigan bo'lsanglar, men sizlarning challenge'larni ko'rib albatta bajaraman. Ishoninglar, bitta so'zni qayta aytaversalar, aytganlaring kelmay qoladi, to'g'rimi? Bu Saturn bratda kerakli joyi edi. Bu ovoz chiqmay qolgan bo'lsa uzr. Короче, sizlar agar kommentariyga challenge yozib qoldiradigan bo'lsanglar, bu challenge'larni men bajaraman. Iloji boricha iltimos telefonligini hisobga olib beringlar. Kompyuterda qilinadigan ishlarni beringlar. Osmonga satilni otib turib, satil ichidagi suv yo'q satilni otib turib, keyin suv olib yerga 3 ta blok qo'ying payt yerga qo'ying deydigan challenge'larni bermanglar faqat. To'g'ri yo'q. Qila olmayman emas, qila olaman. Nimaga? Qila olmayman deyapman, chunki juda ham nimasi bo'ladi. Sal qiyinroqda u narsa telefonda baribir. Tak, let's go. Va menda tilla bor 2 ta. Go tepa chiqamiz va menda almaz bor akalar. 3 ta almazim bor. Vajach. Let's go. Endi almazdan kerka qilib qo'yamiz prosta. Cho'pni nimaga yasadim? Cho'pim bor ekan. Bitta qilich. Chunki qilich bilan hozir moblarni uramiz. Потому что hozir qaytib tushaman men. Aniq qaytib tushaman. Chunki pastda ham normal narsalar bor-da akalar. Agar shu videoning tagida 20 ta like yig'iladigan bo'lsa, masalan 10 ta 15 ta qilmaymiz, tikka 20 ta like yig'iladigan bo'lsa, bu chiqaradigan videomizni hamma qilichlarni topib chiqaman va enchanting table bilan zacharlab chiqaman bolalar. Bu aniq 100% qilaman. 1 soatim ketadimi, 2 soatim ketadimi qilaman. Mana shu videoning tagida 20 ta like yig'ilsa, mana sizlarga aytayman. Bunga sizlarga 2 hafta srok. Mana bu videoni bugun men 27-iyul 27-28-iyulga qo'yadigan bo'lsam, demak avgustda 10 yoki 12larga borib shu videoni pastiga qarayman va agar like 20 ta bo'lgan bo'lsa, hachabi 20 tadan bitta yoki ikkita o'tgan bo'lsa, 21 ta 22 ta bo'lgan bo'lsa ham bo'ldi. Всё. O'zi bu videoning ikkinchi qismi chiqadi va ikkinchi qismda qanaqa bo'ladi? Hozir aytganimdek, har bitta qilish topib chiqaman va hammasini zacharlab chiqaman bolalar. Ko'pincha menga fire absent yoqadi. Accentmi? Shunaqa. Sizlarga tushuntirib o'taman. Hozir uncha tarjima qila olmadim. Ya'ni inglizcha gapira olmadim. To'g'risi ham o'zbekcha ba'zida gapiraman bolalar. Fire absent degani bu bitta ursanglar, любой mob yonib ketadi. Ya'ni tirik narsani ursanglar yonadi. Tushundingizmi? Tirik narsani shuni urasizlar, qilish bilan bitta urasizlar yonadi. Yonish ham agonda nima? Olov bo'lib yonib ketadi. Olovga o'xshab yonib ketadi. Xuddi sizlar lavadan o'rib olgandek bo'lasizlar. Tayyorgan paytingizda. Lekin uni bitta minus tomoni bor. Men o'sha aytayotgan qilishdi. Bitta minus tomoni qanaqa? U suvda ichidagi moblarga ishlamaydi. Ishlasa ham juda ham kam uron beradi. Olov sraz o'chib qoladi. Agar yerda o'say moblar bo'lib turib, ular bilan urush qilayotgan paytingizda yomg'ir yog'ib qolsa, unda ham foyda bermaydi. Shuning uchun bu juda ham pashti yaxshi emas. Va bolalar keyin sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Men esimdan chiqib ketdi qanaqaligi. Hozir bronza olamiz va bronzadan kerka qilib bo'lmasligini bilaman va bronza blok qilib qo'yamiz shunchaki. Sizlar kommentariyaga kirib yozinglar. Shunaqa bitta zashita bor, ya'ni kiyim, futbolka. O'zimiz tilda oddiy prosta qilib aytganda, sovut bor. Tarixiy tilda aytyapman, sovut bor.
Sovut sizlarni sizlarni kimdir ursa, o'zini urgani o'ziga qaytadi. Tushunasizlarmi? Shuni sehrni kommentariyada iloji bo'lsa inglizchasini yozib ketinglar bolalar. Menga juda ham kerak bo'lyapti. Chunki agar nimadir bo'ladigan bo'lsa, keyingi videomizni, yana nechinchidir 4 yoki 5-qismlarimizni tak bronya full qilamiz. Full bronya kiyinamiz. Qanaqa full bronya? Chunki bitta kiyinaman bo'ladi aytib qo'yay. Har bitta resursdan bitta bo'ladi. Izumrud, lazurit ili redstonedan tashqari hamma anonda, nima deyapti? Hamma resurslarda. Tushunmaganlar uchun bir marta tushuntirib o'taman, qaranglar, eshitinglar. Tushunmaganlar yana qatdan ko'rib olsin videoni. Xo'p. Tak. Birinchi bo'lib temirdan, ikkinchi bronzadan, uchinchi oltindan, keyin nezeritdan, ana shunaqasiga, keyin almazdan bo'ladi. Tushunabsizlar? Bir kun uxlab turamiz. Let's go. Bolalar aytgancha men Minecraftga telefonimga yangi mod qo'ymoqchiman. Короче, qo'rqinchli mod. Tak 26-minutda buni kim qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, 26-minutda shuni nima deydi? Atmetga qilib turib, belis qoldirib qo'ysanglar, o'zi bo'ldi. O'zida almazni nima deyapti? Kirka tayyor, pickaxe tayyor. Va biza oltinga yetib keldik akalar. Va nihoyat biza oltinga yetib keldik. Va hozir yana bitta oltin olib chiqaman adashmasam. Chunki oltin kamlik qilyapti yo'q. Agar adashmayotgan bo'lsam shunaqa oltin kamlik qilyapti. Chunki men bekorga qaytib tushmayman. To'g'ri, sizlar aytishingiz mumkin. O'zingiz videoyingiz, o'zingiz ko'rmaganmisiz? Nimaga mumkin? Bunaqa deyapsiz. Men ko'raman akalar, esdan chiqib ketib qoladi. Chunki 1 soatlik videoni esda qoldirish katta problema. Va biza Javada Bedrock'da ko'rib turganlardek bitta skeletni o'ldirishimiz problema bo'ldi va biz astagina tillarni topib tepaga chiqib ketamiz. Let's go. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirish esingizdan chiqmasin. Va Creeper'da joniga qasd qildirishga majbur qildik. Va biz bitta skeletni o'ldirib olib va yana ikkita zombini ham juvormak qilib temir olamiz. Oltin va oltin. Let's go. Tepaga chiqamiz endi. Bo'ldi, все. Ular bizaga, biz ularga teginmaymiz. Let's go, orqaga qaytamiz. Kelmayapti. Hamma joy tinch. Demak, yana ozgina temir. Temirdan to'ymaydigan bo'ldim lekin. Slime eng yaxshi ko'rgan moblarimdan bittasi. Uron ololmaydi. Sizlarning oldinglarga kelib 2 marta ursalar sakrashdan boshqa joyga o'tmaydigan moblardan bittasi. Let's go bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna tashlaylar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Qarang, birat obuna bo'lmagansiz, qarang. Tez qarang-da. Like ham bosmabsiz, qarang. Bosing-da like tez. Davay, let's go. Tak, xo'p, men sizlarga yana bitta yangilik aytmoqchiman. Men 500 ta bo'lsam, xo'p, 500 ta bo'ladigan bo'lsam, stream bo'ladi va streamni Elgo bilan olib boramiz. Chunki hozir juda, потому что Elbek anchagina uzoqlashib ketdi. Hamma bilib oldi o'zini ismini. U bola juda ham uzoqlashib ketdi. Nimagadir, qanaydir video kam chiqaryapti menga o'xshab. Juda ham kam video chiqaryapti. Bitta videolarga o'zim reaksiyalar qilib, oldiga borib, bitta gaplarni gapirib, motivatsiya berganman bolalar. Hozir bizga o'zi bronik tayyor bo'ladi. Va oltinli pickaxe olamiz bolalar. Va nihoyat, joyini marta qo'ydim, to'poy. Let's go bolalar. Demak, ikkiga bo'lib olamiz bularni. Ikkiga bo'lib pishirishga qo'yamiz va oltinli tilloli pickaxe tayyor bizda bolalar. Hoppa. Va nihoyat tayyor. Biz hozircha 5 tami, 4 tami pickaxe topdik. 4 ta topdik, men adashmasam. 5 ta topdik biz. 5 ta kerka. Ko'rib turganlarda 6-kerkamiz nezeritdan bo'ladi va nezerit chut problema bo'ldi. Chunki men nezerit qanaqa qilishdi, videoni tugatib bo'lib, keyin YouTube'ga kirib nezerit qanaqa qilishdi, kichkina versiyada keyin ko'rib qoldim va o'sha men 2 soatlik videoni olib bo'lib, o'sha montajini ham qilib bo'lgandim, tushunasizlar? O'shandan keyin bir vaqtim bo'lib qoldi va men YouTube'ga kirib ko'rdim va o'ylab qarasam, almazni olib
Keyin nezritni ozgina qo'shib, nezritdan narsa yasalar ekan, tushunasizlarmi? Men nezritni olib, nezritdan narsa yasalsa kerak deb o'tirdim, lekin men o'ylaganda emas ekan. Va mana ko'ryapsizlar, hozir men nezritni qanaqa qilishni qidiryapman, ko'ryapsizlarmi bolalar? Shu yerda ham nezritni o'ylayapman-da, chunki hozir yarim soat bo'lib ketdi. Yarim soat ichida sizlarning vaqtinglarni olgim kelmayapti va hozir mana shu yoqqa nezirda ham yozib ko'raman, ishoninglar. Klaviaturamga xohlasanglar e'tibor beringlar, xohlasanglar e'tibor bermanglar. Tak. Ko'rib turganlaringdek, nezrit qidirib ko'rdim. Nezrit chiqmagandan keyin men nima deyapti? Bronzaga o'tdim sirazi. Chunki nezrit topilmagandan keyin bronzaga o'tish kerak. Tikka bronzaga o'tib oldik va men Versaga ustidan bosmayapman, bolalar, uzr. Xo'p, birinchi oyoq kiyimcha, astagina oyoq kiyimcha. Ili qanday tushuntiray? Mayga. Futbolka. Nima bo'ladi? Kommentariyaga kirib yozinglar. Mana shu narsani nima deb ayting videoda. Chunki men bu narsani ko'pchilikdan eshitganman. Futbolka deydi, mayka deydi, ko'ylak deydi. Sovut deganlarni eshitganman даже. Let's go. Xo'p, ko'rinishimizga 1 dan 10 gacha baho berib qo'yasizlar kommentariyaga kirib. Tillo. Nima? Tillo. Kalandagi nima deyiladi? Tillo shlim. Mana bunaqalarni kolleksiya qilib ketamiz. Diamond, Golden, Iron, Stone ili qanaqadir Gerka. Все. Let's go. Jinurson. Davay bo'l. 31-minutga keldik va sizlar 56-minutgacha yirikmasdan ko'rib o'tirasizlar, tushunasizlarmi? Hozir videoni 2x qilib yuborishim mumkin mabodo o'rtalarida, chunki nezirda ancha yurib qo'yganman. To'ppoy yoshim ancha joylarni kovlab, ancha joylarni bir nimalar qilib qo'yganman. Aytayapman, bu video 2 soatdan ko'p bo'lib ketdi, anchagina ko'p bo'ldi. Chunki men videoni tak oladigan bo'lsak, 1 soatdan ko'p joyini qaqib tashladim. Yana yarim soatdan ko'p joyini 2x ga qo'yib tezlashtirib yubordim, chunki video juda ham zerikarli bo'lib qoladi. Bu yog'ini gapga to'ldiramiz faqat videoni. Tamom bo'ldi. Tushunasizlarmi? Gapga to'ldiramiz. Va Mobile Legends'ni yaxshi ko'radigan o'g'il qizlarga sizlarga bitta reklama ishida qo'yib ketaman. Tak hech qanaqa pullik bo'lmaydi. Shunchaki Mobile Legends o'ynaydigan o'g'il qizlar, farqi o'g'il bolam, qiz bolam, normal o'ynasalar bo'ldi. Tak mani kommentariyamga kirib nicklarni yozsanglar yoki IDlarni yozib qoldirsanglar, o'zim sizlarga Mobile Legends'ni durust tashlayman va o'ynab ko'ramiz. Agar o'yinlar yaxshi bo'ladigan bo'lsa, streamda men bilan qo'shilib Mobile Legends o'ynaysizlar. Let's go. Videoga like bosib, kanalga tushinglar. Nimaga hozir men bunaqa keldi-ketdi, oldi qochdi gaplarni gapiryapman? Chunki men o'tgan safar ko'rdim YouTube'da 200 tagina obunachisi bor bola, mendan kichkina bola. Ya'ni bitta videosi 14 mingta prosmotr yegan va bitta videosi 14 mingta prosmotr yegandan keyin u bola videosini kanalini pastiga Telegramini qo'yib qo'ygan. Men Telegram ochmaganman. Telegram ochgan paytim kamchilik odam kirgan, juda ham kam odam kirgandi. Telegram ochgandan keyin Telegramga shuncha Telegramni atmetga qilganda reklama uchun Telegram yozib qo'ydi. Tushunyapsizlarmi aka? Reklama uchun 200 tagina obunachisi bor yo'q, tushunasizlarmi? Tak nechta video qo'ygan? Bir yuzda 2 ta video qo'ygan. Tushunasizlarmi? To'g'ri, men kam video qo'yapman. Lekin hozircha aktivdan ko'tarishimiz kerak bo'ldi. Menga to'g'risini aytaman, prosmotr emas, aktiv kerak bo'ldi. Men lava topib oldim va orqaga tikkalangan qaytaman. Menga to'g'risini aytaman bolalar, sizlarga men aytayapman. Hozir tak 34-minutda aytayapman bu gapni, 34.8-minutda aytayapman. Menga bolalar prosmotr kerak emas. Menga aktiv kerak, tushunasizlarmi? O'zbekistonga aktiv bo'lsa normalniy bo'ladi. Chunki nimaga prosmotr kerak emas deyapman? Prosmotr ko'pchilik narsani hal qilmaydi. Chunki prosmotrda mana masalan prosmotrda necha kunda yig'ib olsam bo'ladi-da. Masalan, bitta normalniy shortsiz qo'yadigan bo'lsam, hindlar ko'radi, keyin indoneziyaliklar ko'radi, keyin polshaliklar ko'radi, germanskiylar ko'radi. Bo'ldi shu bilan. O'zbeklar ko'rsa ko'radi. Sirada o'tkazib yuboradi, bo'ldi. O'zbeklarga qiziq emas. O'zbeklarga keldi-ketdi videolar qiziq. Keyinsa
qaysi mashina necha tezlikda qayergacha boradi degan videolar qiziq o'zbeklarga. Keyin esa o'tirib olib sizga sun'iy intellektdan pul tayyorlashtirib ketaman deydi-da, keyin bir odam bittasi ballerina cappuccino deb chiqilganlari o'zbeklarga bilmayman, qanaqadir qiziq. Juda qiziq. Chunki men videolarimda, ya'ni streamlarimda ko'pchilik joylarda men aktual muammolarni qo'zg'ayman. Nimaga? Chunki o'zbeklar kallasi yegan manqurtga o'xshab boryapti. Chunki men Instagram ko'p ko'raman. Instagram o'zim ham to'g'risi ham o'tirib qolganman Instagramga, chunki nima zerikib ketishdan o'tiraman Instagram to'g'risi ham. Tak. Xo'sh. Nimaga bularni bunaqa deyapman? O'zbeklarning kallasiga havo bor deyapman. Chunki tak oxirgi paytlarda men ko'rayotgan bo'lsam, bitta brat YouTuber brat chiqib qolyapti-da Instagramga. Erkaklar, xafa bo'lmanglar, men sizlarga bitta gap aytaman. Amerika YouTube'dan pul ishlaysizlar, unday qilasizlar, bunday qilasizlar. Xo'p. U bratni yoshi mendan 2-3 barobar katta. Xo'p. U bratga men sizlarga hozir shikoyatim yo'q, bratga nimasi bor, o'zbekchasiga so'kmoqchi emasman. Va sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim, iltimos, unaqa videolarga qiziqmanglar. Mana o'zimizning o'zbek content makerlari bor-ku, men to'g'risini aytaman, men kim qanaqa video chiqargan taqdirda ham normalni chiqaradi o'shalardan ko'ra, o'zbekcha. U bratni oladigan videosi, masalan, u video bratni men biron kun aniq olib chiqaman videomda, biron kun. Agar mabodo asabim chiqib, o'zbek YouTube'dan yoki o'zbek Instagramdan asabim chiqib ketgan bo'lsa, aniq olib chiqaman. Chunki u muammoni ko'tarmasam bo'lmaydi. Yo, mana normalli odamzod ko'radigan video chiqarsa bo'ladi-ku. Mana yosh bachchalarga qo'yadi videoni, yosh bachchalar uchun qo'yadi. Bo'ldi, всё. Mana kim uyda masalan tak 36-minutda ko'ryapsizlar videoni. Uyda ukasi bo'ladigan bo'lsa, o'g'il bola, qiz bola ukasi bo'ladigan bo'lsa farqi yo'q. Chunki masalan men o'zimda ham bor, jiyanim bor. Chunki bo'ladigan narsada bu yosh bolaga detskiy content qo'yib beramiz. Detskiy content qanaqa? Masalan, Cocomelon'ning videosini qo'yib beramiz yoki Baby Shark videosini qo'yib beramiz. Keyin yana bir ikkita shunaqa normal YouTuberlarni qo'yib beramiz-da. Bu reklama qilish emas, akalar, reklama qilish emas, to'g'risini aytaman. 48-50 ga kiradigan odam, xo'p, 38 yosh beraylik, 40 gacha yosh beraylik. Yosh bolalar qilayotgan ishni qilib o'tiribsizlar. Agar sizlar neto ish qiladigan bo'lsanglar, keyin kommentariyalarga kirib oladi-da, u bola bunaqa, bu bola bunaqa, qanaqa video chiqaryapsan, detskiymisan, Minecraft o'ynama, unaqami. Hajaba Minecraft bilan Roblox uni chiqaradigan videolardan ko'ra 1000 marta yaxshi, to'g'risini aytaman. Men даже o'sha odamning chiqaradigan videosini biron kun sizlarga streamda ko'rsatib ketaman. Kimdir ana shu momentlarni ko'rib, menga iltimos eslatinglar shu momentlarni. Shunchaki sizlarga kiraman, ko'rsaman o'sha odamni. Chiqaradigan videolarini va qanchalik cringeligini ko'rsatib beraman sizlarga, tushunasizlarmi? Mayli, yosh bolalar ko'rsa, menga farqi yo'q, lekin uni kattalar ham ko'radi, tushunasizlarmi? Keyin mana o'zbeklar chiqib oladi-da, bu aktual muammo, bu butun dunyoning muammosi bu. Men shunaqa videolarni ko'rsam, hamma videolardan bloklab tashlayman yoki bo'lmasa o'chirib yoki bo'lmasa shikoyat beraman. Mualliflik huquqiga tegmayman, lekin to'g'risi ham. Tak, qaranglar. Tak. Nima qanday tushuntirsam bo'ladi? Biza hayotimizda ishlatadigan shunchaki jihozni, bitta bitta jihoz oladi. Masalan, tak nimani olamiz bolalar? Hayot bo'yicha nimani olamiz? Xo'sh, shamponni olaylik, masalan, bitta любой mana men ham kelib qoldi, sirazi keldi. Shamponni olaylik, aktual muammoda olaylik shamponni, to'g'rimi? Shunday shampon chiqib keladi deb yo'da yurib keladi, odamga o'xshab yurib keladi. Sun'iy intellekt taxlagan uni bolalar. Sun'iy intellekt taxlagan. Hech qanaqa mehnat qilinmagan, men javob beraman gapimga. Hech qanaqa mehnat qilinmagan, sun'iy intellekt taxlaydi. Короче, nima edi? Men shampunman. Sen o'yinni kallangni yuvishing kerak. Agar yuvmaydigan bo'lsang, kallangni qasqoq bosib ketadi. Unaqa qiladi, bunaqa qiladi. Men shampun bo'lib turib, u ishlarni qilyapman. Sen uyda yotibsan. Faqat televizor ko'rasan, faqat Instagram ko'rasan deydi chiqib kelib olib. Akalar, iltimos sizlardan u narsani chiqarmanglar. Shu paytgacha videolarim davomida men iltimos qilmayman. Unaqa video olmanglar, akalar. Yo, mana YouTube tiqilib yotibdi-da, content tiqilib yotibdi. Prosta sizlar chiqarsanglar bo'ldi, tushunasizlarmi? Men sizlarga aytaman, ijod, qo'shiq, content, video, rasm, do'stlarning zapali, yangi chiqayotgan igralar, yangi chiqayotgan o'zbekskiy bir tinga qimmat bo'lsa ham mayli, videolar umuman to'xtamaydi bolalar, tushunasizlarmi? Umuman to'xtamaydigan narsa bu. Men yana to'poy bo'lib qolgan taqdirda ham
Hammaga salom deyishni bilasizlar, bo'ldi. Ishonasizlar, hammaga salomda bitta video chiqarsanglar, kimdir sizlarning ustidan kuladi, kommentariy yozadi, uni ustidan bu kuladi, buni ustidan bu kuladi, buni ustidan bu kuladi. Kommentariy ko'paygandan keyin video ham rekka chiqishga boshlaydi. Shunaqa qilib ko'tarib olasizlar videoni. Всё. Ishonasizlar? Bu oddiy narsa, shunchaki oddiy narsa. Lekin sizlarga iltimos qilib qolaman. Mana shunaqa video gaplarimni eshitib o'tirganlar, hozir ko'rib o'tirganlar, mabodo o'sha bratni kursiga yozdirmaylar demayman, pul ishlaymaylar demayman. Nimasi bor, pul ishlashiga qarshilik qilmayman. Bemalol pul ishlayveradi. To'g'risi ham men hozir YouTube'da past 2 yildan beri bo'lgan bo'lsam, prosta mazza qilib video qo'yayotgan bo'lsam, shunchaki bitta video qo'yib chiqayotgan bo'lsam ham, mazza qilib obunachilarim bilan qo'yibman, ishonasizlar. Lekin iltimos sizlardan akalar o'shanaqa detskiy kontent qo'ymanglar, iltimos. Yoshinglarga to'g'ri kelayotgan narsa qo'yinglar iloji boricha. Lekin yana bitta narsa, men YouTube'da ko'p ko'rib qolaman. Aktualniy muammolardan yana bittasi. Messi bilan Ronaldo reklama qiladi, uni deydi, buni deydi, gapiradi, oxirida reklama qiladi. Messi or Ronaldo follow, Messi like deydi-da, oxirida Qur'on kitob chiqarib qo'yadi akalar. Mayli, let's go. Video davom etamiz. Bunga chalg'amaymiz. Taki hozir Nezergacha ozgina qoldi va Nezerni topib va let's go. Nezerda bir nima laqtashimiz. Akalar, men bu temirlarni olib ketaman. Menga temirlar kerak chunki hozir temirdan kreator quramiz. Unda Nezerda katta qilib nima deydi o'sha? Nima deydi? Nezer topish uchun qarashib bitta narsalar. Tak bo'la. Ana yana bitta sizlarga zo'r yo'li bo'ldi. Tak. Shu videoni tagida 30 ta like qiladigan bo'lsa, men keyingi qismda aytib o'tganimdek, videoni boshlig'ida aytib o'tganimdek, nima deydi uni? Qilich yasaladi va hamma qilichlarni yasab chiqaman birinchi. Keyin Ender Dragonga borib turib, Vajavaniyada. Tushunasizlar, Vajavaniyada topish, Ender Dragonni topish qiyinroq bilsanglar agar. Shunaqa qilib borib nima deydi? Dragonni o'ldiramiz. Chunki men bundan oldingi videolarimda Dragonni o'ldirib tashlaganman, bir narsalar tashlaganman, lekin shu paytgacha bilmadim. YouTube'da 4 yildan beri yuradigan do'stim bor bitta. Pashti 5-6 yildan beri Minecraft o'ynaydi, mana ko'rib turganingizda hamma narsani terib oldik va biz mana shuncha joyga erishdik. YouTube'da 5-6 yildan beri yurgan do'stim Minecraft'da hali beri Vajavaniyada o'ldirmagan. Minecraft'da o'ldirmagan deb voy to'poy. Shu joyni aytmayotgan qilib bemalol ustidan kulishingiz mumkin. Tak. Shu paytgacha Dragonni o'ldirmagan bo'lasizlar. Hozir sizlar aytmayotgan qilib ketaman videodan tagida. Tak, videoga like bosibsizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki hozir bundan buyog'iga mem ishlatilmaydi. Chunki seryozni joyda o'ynayapman bolalar. Chunki seryozni joyda mem aralashtirilmaydi. Men aralashtirmayman. Qolganlarni bilmadim, seryozni joyda o'ynayapman hozir, anchagina seryozni. Agar sal qimirlab tushib ketib qoladigan bo'lsam, вообще. Bu Nuch qo'rg'ondan ko'raman. Ko'rib turganlarda oldinda magma turibdi. Magma bu nima? Lavani sovib qotib qolgan shakli. Obsidian esa kamroq lava va ko'proq suv tashkil qiladigan modda. Agar shu videoni tagida shu videoni emas, keyingi chiqaradigan videolarimiz agar aktiv bo'lib turchilar, har bitta Minecraftdagi har bitta narsani kelib chiqish tarixi va unga nimalar ketishi, qanaqasiga qurilishini aytib beraman. Kimyoviy jihatdan. Agar Redstone o'rganib chiqadigan bo'lsam men, kompyuter o'rgamda обязательно xudo xolasa men Redstone o'rganmoqchiman. Kompyuter o'rgamdan keyin men bu ham qochmay ketdi, skirt. Hozir qimirlasam men ko'rib qoladidan, to'g'rimi? Tak. Redstone o'rgangandan keyin har bitta Redstone'ni qanaqa qilib ishlashini, qanaqa qilib mexanizm qilishinglarni men sizlarga ko'rsatib beraman bolalar. Shunaqa qilib videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Nether degan narsa o'ta iskirt va iskirtanda iskirt bo'lar ekan, tushunasizlarmi bolalar? O'ta irkit narsa bo'lar ekan, turkit degan narsa bo'lar ekan va вообще men asablarim chiqib, miyam qo'zib, qarshi kallamni oyog'imga kiyib qo'yadigan darajada bo'lib qoldim. Netherda qidirib topganimcha. Chunki hozir bu yerda nimaga bunaqa tuppoyski kavlab tashlaganman? Chunki ayaqdan ham kavlab ham ko'rdim, bu yoqdan kavlab ham ko'rdim, bo'lmadi. Oxirgi bedrockgacha ham keldim bir qo'rqdim keyin. Bedrockda ham o'zimcha yarim soatlab buzib turdim. Baribir buzilmagandan keyin Netherga tikkalayinga siltashni boshladim.
tepada Enderman qarab o'tiribdi. Va meni urdi inventarimga kirishim bilan, chunki inventarimga kirmasam boshqa narsa qilib turib urishi вообще problema. Nimaga bunaqa bilmayman. Minecraftdagi ko'pchilik moblar orqalardan kelib turib uron beradi sizlarga. Bilsanglar agar. Men Enderman kirgizib uraman hozir bolalar. Voy kirib urmoqchi baribir bo'lmayapti. Let's go. Bo'lmasa o'zi videoni oxirigacha ham kelib qoldik. Gap bilan videoni ham pashta tugatib qo'ydik bolalar. Hozir to'pay yoshib qayerdandir tushib o'lib ketishi mumkin. Shuning uchun videoga like bosib kanalga obuna bo'lib tashinglar. Chunki men bu narsani sezyapman. Hozir buncha nezdir bergandan keyin Minecraft shunchaki meni qo'yib yubormaydi. Buncha nezirni olgandan keyin Minecraft aniq meni qo'yib yubormaydi. Men sizlarga javob beraman. Ozgina tillayam oldim. Tillanamay kerakligini o'zim ham bilmayman. Let's go. Bo'la videoga like bosib, kanalga obuna tashlang. Obuna bo'lmaganlar. Aytganimdek 500 ta bo'lganimizdan keyin Elgo bilan отдельный stream bo'ladi. Aniq bo'ldi. Men 500 ta bo'lamiz va Elgo bilan stream bo'ladi va ungacha biz kollaboratsiyani videoni ham qidirib ko'ramiz. Elgo va Avangard. Oldin Amega edi, endi Avangard. Chunki Amega ko'rishim bo'yicha, потому что cringe'lik qilyapti. Или Amega bor. Meni skinimda o'ynaydigan hozircha o'zbek topilmadi. Tushib ketishi mumkin hozir, lekin yomon tushib ketdi. Ay, astag'firulloh. Tushib ketdim. Agar Spiral ishlasam o'laman. Tak bolalar. Xo'sh, meni skinim hech qanaqa o'zbekda yo'q. Shuning uchun juda ham aktualni bo'lmagan Devil skilllardan bittasini tanladim. Va shunchaki uni tak Minecraftga olib kirishim kerak. Kompyuter olgandan keyin Minecraftga olib kirishim kerak. Sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar, qaysi versiyani o'ynab ko'ramiz. Davay, let's go. Yarimta jon bilan shaqdan chiqib ketib qolsam yaxshi edi. Hozir yeyishgan narsamiz topishim kerak. Narsa topishim kerak yeyishga bolalar. Chiqadigan joy qani? Mana bu yoqda ekan. Hop chiqamiz. Yeyib ketmasligim kerak. Bolalar, shunaqa asabim chiqyapti. Bittagina jonim bor. Asabim chiqyapti shuni. Hozir jon tildirib olaman-ki bir bola qilib. Qadam olmasin. Agar tushib ketadigan bo'lsam, shunaqa alam qiladi. Shuncha topgan narsam. Sekin akalar. Mana shu narsa bo'ladi. Ko'pchilikda bo'lgan, menda juda ko'p bo'ladi. Qo'limda temir yursa yoki almaz yurgan bo'lsa, sal ekranni qattiqroq bosib yuborsam, uje bloklarni kallab ketadi o'zidan o'zi. To'pay yoshab. Farqi yo'q, buni ham pickaxe dan ishlab tashlayveramiz. Men hammasini topib bo'ldim. Pashta bitta nezir qoldi. Nezir topolmasak ham hech narsa emas, chunki nezirni odam zoti topishi problema. Odam zoti, ya'ni igroklar. Ko'pchilik igroklar nezirni topolmagan shu paytgacha topolmagan. Endi o'zim ko'rganlarim bo'yicha aytayapman. Men sizlarga Shahin, keyin Froz yana nima desa bo'ladi, Denozb, Rickerlarni aytmoqchi emasman, tushunyapsizlarmi? Chunki ular normal o'ynab ko'pchilik shunaqa bo'lgan. Leader Online masalan aytmoqchi emasman umuman. Masalan, Elgoni aytsa bo'ladi, Elgoni tushunsa bo'ladi. Har bitta videomizda aktualni ko'tarishimiz kerak. Xuddi o'zbeklarga o'xshab buni ham. Tak, endi chiqadigan joyda topolmayman. Men bu daraxt tepasida bo'lsa kerak yoki unaqa emasmi? Bu yoqdan chiqib ketamiz yoki. Chiqadigan joyim qani? Mana yo'q o'tib qo'ydim chiqadigan joyimni, topib beringlar. Qo'ziqorin. Yeyishim kerak buni. Tak. Akalar to'xtalinglar, birinchi qorinni o'ylab olaylik-da. 1 2. Tak. Qayerdan chiqamiz bolalar? Xo'sh, qayerdan chiqsa ekan? Men bu daraxt tepasidan chiqib ko'ramizmi? Pastda ham yo'q, yonboshimda ham yo'q. Bu hozir agar men pastdan ketadigan bo'lsam, pastga tushib ketaman polностью, to'g'rimi? Va jon to'ldiramiz bolalar, короче. Hop, jonni ham past to'ldirib oldik. Va men topdim akalar, bitta videoni stop qo'ygandan keyin, chunki hozir videoni stop qo'ymasam ham bo'lmasdi. Chunki men buni tugatib, потому что hozir o'yindan chiqib ketgan bo'lishim kerak edi. Yana bitta gap akalar. Akalar deymi, juril deymi, do'stlar deymi, короче. Lavani ustida yuradigan hayvon bor-ku. Ko'rganmisiz, lavani ustida yura oladigan hayvon ustiga egar qo'yib turib chiqsalar bo'ladi.
Короче, ana shu hayvonga men takoy biron marta o'tirib normalniy boshqarib ko'rmaganman. O'tirib boshqarganman, to'g'ri. Endi Elgo bilan speedrun qilayotgan paytimiz qilgan bo'lishim mumkin. Lekin boshqa bir momentlarda o'zimni mazza qilib o'shani ustida minib ko'rmaganman va minib ko'raman va sizlarga taassurotimni aytaman. Keyingi videolarda. Agar mana shu video 40 ta like chiqadigan bo'lsa, men отдельно qilib o'shani ham yana bitta qismli video qilib olishim mumkin. Ya'ni orzulargacha qolmaydi, yurak urib tursa bas degan video qo'yishim mumkin bo'ladi. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Va bir-biridan cringe, kulgili va bir tenga qimmat videolar faqat Avangard kanalida chiqishi mumkin. Sizlar ko'rganinglarda asabiylarni buzadigan va nima deb bo'ladi, odamzod ko'rmaydigan videolar ham chiqishi mumkin. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishlar. Va bizda bor yo'q akalar, bir donagina neziritni kerka qoldi va men neziritni kerkani 20 minutdan beri topa olmayapman. Ishonaveringlar, topishga mayli, biron joydan chiqib qolsa ham mayli edi. Chiqib qolsa o'ta zo'r bo'laydi. Lekin uni yasolmayapman hamda bolalar. Shuncha narsamiz bor, lekin men yasolganim yo'q hali beri. Va menda go'sht yo'qligini hisobga olgan holatda qo'ydi yoqib yuboramiz. Daqiqani yonmayapti. Davom etamiz. Yoqamiz va bitta ikkita ekan, ikkita berar ekan akalar, yoqsanglar tushunasizlarmi? Agar yoqib turib uradigan bo'lsanglar, qo'ydi go'shtidan ikkita berar ekan. Buni sinab ko'rish kerak. Keyingi videolarda ham sinab ko'raman bu narsani. Akalar sizlarga yana bitta yangiligim bor. Obunachilarimizga ko'payavergan sayin takman YouTube'dagi bitta ikkita haqiqiy emas videolar bo'ladi-yu, real fake videolar bo'ladi-ku. Ana shularni chiqarib ko'raman bolalar. Men YouTube'da ko'rgan paytimda oltin bilan neziritni plitkalarni qo'shib neziritga saradi. Lekin nimaga unday qilganlar bilmayman. Ko'rib turganlar hammasini shunchaki men shaqa ko'ngil qo'raman bolalar. Chunki bilamanga vashi kerak emas hozir. Chiroyli ham qiyin kelmayapti, boshqa narsa ham qiyin kelmayapti bolalar. Shunchaki ko'mamiz. 5 minutdan o'zi yo'q ketadi, ne qo'yasiz. Hop, bo'ldi, все, ko'rmaganday o'tib ketamiz. Endi bu yoqni 2x ko'rib olasizlar bolalar. Mana nezirit tayyor, bitta nezirit taxladim. Короче, Elgo san challenge-ni bajardim deb hisoblaymiz va bitta nezirit taxlab oldim. Hachabi bitta. Hozir adga o'tamiz va men adda to'pa yo'shab kalamalanib qolgan kalamalanib borib qolgan joylarni ko'rsataman sizlarga. Ko'rib turganlaringdek bolalar, men bitta nima deyapti? Nima deyiladi bu? Portal topib oldim va portal ichida hozir ko'ramiz nimalar borligini. Tak. Portal tilon olamiz. Voy. Magmadan yaxshi bo'lishimiz kerak. Tak. Boshqa hech narsa yo'q. Buni ham olishimiz kerak. Oppa. Sakraymiz. Ikkita tilla bor bizda. Kakras ikkita tilla bor. Hozir men full broniyas. Nezirit. Tak, 3 ta. 7 ta nezirit. Yaxshi. Sразу buzib siltashimiz kerak akalar. Sразу buzamiz, olamiz. O'zi keladi. Kelyaptilar. Ketdik, bolalar siltaymiz. Let's go. Chiqib ketgan qaranglar. O'zi butun mahallasi bilan keldi u pingvinlar. Let's go bolalar va men hozir birini yasayman. Bu pingvinning bolasi hech narsa qilmaydi. Let's go. Men bu yoqqa kelib olganimning sababi chunki ozaniyada katta magma ular bor edi va ghost meni ko'rib qoldi. Mayli, nima ham derdik. Hozir men buncha kirib versak qo'yib, yana bitta narsalarni qo'yib taxlab olamiz. Ghost ko'rmay qolsin meni. Tak, versaga tushmayapman to'payga o'xshab. Va bizga versak muammo emas va versak tayyor. Bashti. Lekin bolalar ishoninglar, videoni boshidan o'zi bilmagandim, bunaqa bo'lishini bilganimda umuman videoni olmasdim. Lekin harakat qildik. 1 soatlik harakatga yarasha full bronya ili 5 ta pickaxe topdik bolalar. Tushundingizmi? 5 ta pickaxe o'zi bo'lmaydi. Va mana ko'rib turganlaringdek, hop.
Men nezirni topolmadim bolalar, tushunasizlarmi? Nezirit yo'q. Va hozir men to'pga yo'shab, хотя бы nezirit qilishga ham harakat qilib ko'raman. Mana. Tak, mana buni bu yoqqa va to'pni ikkalasini pastga qo'yamiz va ko'rib turganingizdek nezirit yo'q. Nezirit yo'q nimaga? Chunki bizga hozir ana narsalarni temirni kuchaytiradigan narsa kerak va unga ozgina nezirit topib turib, almazni kirgan neziritga aylantirib olishimiz kerak ekan. Shu narsani men videoni boshida o'ylab turib qilishim kerak ekan va bu narsani bilmaganim uchun videoda neziritni kirga taxlay olmadim bolalar. Lekin ko'rib turganingizda 8 ta nezirit topishga muvaffaq bo'ldik va sizlar videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Bizning qo'limizda 8 ta nezirit. Mana ko'rib turganingizda yana bir marta qilaman va bo'lmayapti bolalar, короче. Вообще neziritni iloji bo'lmayapti. Chunki hozir men yana bitta nezirit blok topadigan neziritni nima deydi? Nima deyiladi? Mana bu neziritni o'zim topadigan bo'lsam, nezir blok qilib qo'yishimga to'g'ri keladi, tushunasizlarmi? Bemalol nezir blok qilib qo'ya olaman. Shuning uchun ham videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ying kanalga. Bo'lmasam bolalar, sizlar bilan xayrlashamiz va sizlar ko'rib turganingizdek men qo'limda nezirit va shuncha bolta, kiyimga 1 dan 10 gacha baho berasizlar. Mana ko'rib turganingizdek. Hozir hamma pikakslarni o'tkazib, sizlarga ko'rsatib o'taman. Tak. Zashtan olib tashlaymiz va mana 8 ta nezirit bor. Esijos 8 ta nezirit bor. Agar mabodo kimdir menga kommentariyamga kirib, "Yo, bizdan nezir kirgan ko'rmoqchimiz" desalar, adilni sizlar uchun shu joydan shorts video qilib yuborishim mumkin. Chunki hozir men qo'limda 8 ta nezirit bor, almazni kirka bor va hamma narsa taq уже. Просто yasab yuborishim kerak bo'ldi, chunki hozir chiqib ketish va portalni topish yoqmayapti. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna tashinglar. Bo'lmasa kim qayligiga qarab xayrlashdim. Hammaga xayr, sog' omon bo'linglar. Goodbye.